أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول جن شيطان يمر لجدان الله نين پناهن سريمن رحمن ورحيم الله نين نام إلى başlayman. Senden olcalar hakkında sorarlar. Sen, olcalar Allah ve Resulünükidir. Bas Allah'a takva kılınlar ve öz aralarınızı ıslah edinler. Eğer mümin bulsanız, Allah'a ve onun Resulüge itaat kılınlar, deyip ayet. Elbette, Allah zikir kılınsa, kalbleri lerzege kiledigan, ularga ayetleri tilavat etilse, imanlarını ziyade kiledigan, ve Rabbilerige tevekkül kilediganlar yine müminlerdir. Ular namazını tüküs eda etedigarlar, ve biz rızk kılıp bergen nerselerden nefaka kiledigarlardır. Ana oşeler, hakiki mu'minlerdir. Ularga Rabbleri huzurida dereceler, mağfiret ve keremli rızk var. Elbette bu halet mu'minlerden bir guruhu yoktirmagan bolsalar ham, Rabbin seni hak ile büyüğünden çıkarganiga o'xshaydi. Huddi o'zlari ko'rib turgan hollarida o'limga haydalayotgandek, haq ayon bo'lganidan keyin ham sen bilan tortishadirlar. O'shanda Alloh sizga ikki toifadan biri albatta sizniki bo'lishini va'da qilar edi. Shavkati yo'g'i sizlarniki bo'lishini istar edingiz. Alloh esa o'z kalimalari ila haqni haq qilishni va kofirlarning ketini qirqishni iroda qilgan edi. Haqni haq, botilni botil qilish uchun, garchi jinoyatchilar yoqtirmasalar ham. O'shanda Robbingizdan yordam so'rar ekansiz, u albatta men sizlarga ketma-ket keladigan mingta farishta ila madad beruvchiman, deya ijobat qildi. Alloh buni sizga xushxabar va u bilan qalblaringiz xotirjam bo'lishi uchungina qildi. Nusrat esa faqat Allohning huzuridadir. Albatta Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. O'shanda u sizni o'zidan omonlik qilib, mudroq ila o'ragan edi va sizni poklash, sizdan shaytonning vasvasasini ketkazish hamda qalblaringizni bog'lash va qadamlaringizni sobit qilish uchun ustingizga osmondan suv tushirgan edi. O'shanda Robbingiz farishtalarga, men albatta siz bilanman, bas siz iymon keltirganlarni sobit qiling, tezda kufr keltirganlarning qalblariga qo'rqinch solaman. Bas bo'yinlar ustidan zarba beringlar va hamma barmoqlariga zarba beringlar, deya vahiy qilgan edi. Bu ularning Allohga va uning rasuliga qarshi turganlari uchundir. Kim Allohga va uning rasuliga qarshi tursa, bas albatta Alloh iqobi shiddatlidir. Ana shu, bas uni totinglar. Albatta, alov azobi kofirlargadir. Ey iymon keltirganlar, kufr keltirganlarga yaqinlashib, yuzma-yuz kelsangiz, orqaga qarab qochmang. Kimsa o'sha kunda orqaga qarab qochsa, jang uchun chetga chiqqan yoki biror jamoaga qo'shilmoqchi bo'lgan bundan mustasno, bas batahqiq Allohning g'azabiga qolibdi. Uning joyi jahannamdir. U qanday ham yomon joy.
Ularını siz öldürmediniz. Belki Allah öldürdü. Atken peytinde sen atmadın. Belki Allah attı. Ve mumullarını güzel sınav ile sınav için şunday kıldı. Elbette Allah ota işitüvçidir, ota bilüvçidir. Ana oşa, bu Allah elbette kafirlerinin hilesini küsüzlendirüvçü borganidendir. Eğer aranı açışını soragan bulsanız, bas ve tahkik sizge aranı açış geldi. Eğer tohtasanız, bu özünüz için yakşıdır. Eğer kaytsanız, biz ham kaytamız. Guruhunuz kançalik köp bolsa ham, hiç bir hacetinizni çıkara almaz. Elbette Allah mu'minler bilen birgedir. Ey iman keltirganlar, Allohga va uning rasuliga itoat qilingiz va eshitib turib undan yuz o'girib ketmangiz. Va o'zlari eshitmasalar ham eshitdik deganlar kabi bo'lmangiz. Allohning huzurida jonzotlarning eng yomoni albatta karu saqov bo'lib aql yuritmaydiganlardir. Agar Alloh ularda biror yaxshilikni bilganida albatta eshittirar edi va agar ularga eshittirsa ham albatta yuz o'girib ortga qarab ketar edilar. Ey iymon keltirganlar, sizga hayot beradigan narsaga chaqirganlarida Alloh va rasuliga ijobat eting va bilingki, albatta Alloh kishi bilan uning qalbi orasini to'sib turur va albatta uning huzuridagina to'planursiz. Va sizlardan faqat zulm qilganlargagina yetmaydigan fitnadan saqlaning va bilingki, albatta Alloh iqobi shiddatlidir. Eslang, bir vaqtlar yer yuzida ozchilik bo'lib, xo'rlangan holda odamlar sizni tutib olishidan qo'rqib yurar edingiz. Bas, O'zot sizga boshpana berdi. Sizni o'z nusrati ila qo'lladi va pok narsalardan rizqlantirdi. Shoyatki, shukr qilsangiz. Ey iymon keltirganlar, bilib turib, Allohga, Rasulga xiyonat qilmang va omonatlaringizga xiyonat qilmang. Va bilingki, mollaringiz va farzandlaringiz fitnadan o'zga narsa emas va albatta Allohning huzurida ulug' ajr bordir. Ey iymon keltirganlar, agar Allohga taqvo qilsangiz, sizga furqon qilib beradi. Yomonliklaringizni o'chiradi va sizni mag'firat qiladi. Allah buyuk fazil egasidir. Küfür keltirganlar seni qamash, o'ldirish yoki chiqarib yuborish uchun makr qilganlarini esla. Ular makr qildilar va Alloh ham makr qildi. Alloh makr qiluvchilarning zo'ridir. Ularga oyatlarimiz tilovat qilinsa, va tahqiq eshitdik. Agar xohlasak bunga o'xshashni o'zimiz ham aytamiz. Bu avvalgilarning afsonasidan o'zga narsa emas, deydilar. Allohim, agar mana shu sening huzuringdan kelgan haq bo'lsa, ustimizga osmondan tosh yog'dirgin yoki bizga alamli azob yuborgin, deganlarini esla. Madomiki sen ularning ichida ekansan, Alloh ularni azoblamas. Madomiki ular istig'for aytar ekanlar, Alloh ularni azoblovchi emas. Ularga nima bo'ldiki, ular Masjidul Haromdan to'ssalar ham va uning valiylari bo'lmasalar ham Alloh ularni azoblamas ekan.
Onun velileri fakat yine takvadarlardır. Lekin köpleri bilmezler. Beytinin aldıdaki namazları hüştek ve karsak çeliş idi halas. Bas küfür keltirgeniniz tüfeyli azabını tatıp görün. Elbette küfür keltirgenler mallarını Allah'ın yolunda tosuş için sarflarlar. Bas onlarını sarflaydılar o sonra özlerine hasret boladır. Sonra mağlup bulurlar. Küfür keltirgenler cehennemge toplanırlar. Allah paktan nafakını acretiş üçün ve nafakının hemmesini birbirinin üstüge taklap bir uyum kılıp cehennemge taşlaşı üçün ana uşalar ziyan koruvçilerdir. Küfür keltirgenlerge ait. Eğer tuhtasalar o'tgan narsalar mag'firat qilinur va agar qaytadigan bo'lsalar bas batahqiq avvalgilarning sunnati o'tgan va ular bilan to fitna bo'lmagunicha va dinning hammasi Allohga bo'lgunicha urush qiling. Agar to'xtasalar bas Alloh albatta qilayotgan amallarini ko'rib turuvchidir. Agar yuz o'girsalar, bas bilingki, albatta Alloh hojangizdir. U qanday yaxshi hoja va qanday yaxshi nusrat beruvchi. Va agar Allohga Furqon kuni, ikki jamoa to'qnashgan kuni bandamizga nozil qilgan narsamizga iymon keltirgan bo'lsangiz, bilingki, o'rjaga olgan narsangizdan 5dan biri Allohga Rasuliga, qarindoshlariga, yetimlarga, miskinlarga va yo'qsil yo'lchigadir. Va Alloh har bir narsaga o'ta qodirdir. O'shanda sizlar vodiyning yaqin tarafida, ular esa chekka joyida, karvon esa sizdan pastda edi. Agar va'dalashib olganingizda ham kelishilgan joy va vaqtda xilof qilardingiz. Lekin Alloh qilinishi kerak bo'lgan ishni hal etishi uchun halok bo'ladigan odam ochiq-oydin hujjat bilan halok bo'lishi, yashaydigan odam ochiq-oydin hujjat bilan yashashi uchun to'qnashdingiz. Va albatta Alloh o'ta eshituvchidir, o'ta biluvchidir. O'shanda Alloh tushingda senga ularni ozaytirib ko'rsatdi. Agar senga ularni ko'paytirib ko'rsatganida tushkunlikka uchrar edingizlar va bu ishda oralaringizda nizo chiqar edi. Lekin Alloh saqladi. Albatta, u ko'kslardagi narsalarni ham o'ta biluvchidir. O'shanda to'qnashganingizda Alloh qilinishi kerak bo'lgan ishni hal etish uchun ularni sizning ko'zingizga ozaytirib ko'rsatdi va sizni ularni ko'ziga ozaytirib ko'rsatdi va ishlar Allohgagina qaytarilur. Ey iymon keltirganlar, biror jamoaga yuzma-yuz kelsangiz, sabotli bo'ling va Allohni ko'p zikr qiling, shoyatki zafar topsangiz. Allohga va uning rasuliga itoat qiling. O'zaro nizolashmangki, u holda tushkunlikka uchraysiz va kuch-quvvatingiz ketadir. Va sabr qiling. Albatta, Alloh sabrlilar bilandir. Va diyorlaridan kibri havo bilan odamlar ko'rishlari uchun chiqib Allohning yo'lidan to'sadiganlarga o'xshamang. Alloh qilayotgan amallarini qamrab oluvchidir. O'shanda shayton ularga amallarini chiroyli ko'rsatdi va bu kunda odamlardan sizga g'olib kela oladigan hech kim yo'q. Men sizning homiyingizman dedi. Ikki jamoa
Bir-birini körgenide ise arkasiga qaytdi ve elbette men sizlerge alakadar emasman. Elbette men siz körmeyatken narsani körmaktaman. Men Allah'tan korkaman dedi. Allah iqabı şiddetlidir. Oşanda münafıklar ve kalplerde kesellik barlar. Mana ularni dini aldab qo'ydi dedilar. Kim Allohga tavakkur qilsa, bas albatta Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Farishtalarning kufr keltirganlarning jonini ola turib, yuzlari va ketlariga urib, yonish azobini toting. Bu qo'llaringiz taqdim qilgan narsa tufaylidir. Albatta Alloh bandalariga hech zulm qiluvchi emasdir deyishlarini ko'rsang edi. Xuddi oli Fir'aun va ulardan oldingilarning qilmishlariga o'xshaydi. Allohning oyatiga kufr keltirdilar. Bas Alloh ularni gunohlari tufayli tutdi. Albatta Alloh kuchli, iqobi shiddatlidir. Bu, Alloh bir qavmga o'zi in'om etgan ne'matini, toki ular o'zlaridagi narsani o'zgartirmagunlaricha o'zgartiruvchi bo'lmasligi va Alloh o'ta eshituvchi va o'ta biluvchi bo'lganidandir. Xuddi oli Fir'aun va ulardan oldingilarning qilmishiga o'xshab, Robbilarining oyatlarini yolg'onga chiqardilar. Bas ularni gunohlari tufayli halok qildik va oli Fir'avnni g'arq qildik. Hammalari zolim edilar. Albatta, Allohning huzurida jonzotlarning yomoni kufr keltirganlardir. Bas ular iymon keltirmaslar. Ulardan sen ahdlashganlari so'ngra har safar ahdlarini buzarlar. Va ular qo'rqmaslar. Agar urushda ulardan zafar qozonsang, bas ular bilan ortlaridagilarni sarson qilib qo'y, shoyatki eslatma olsalar. Agar biror qavmning xiyonatidan xavfsiraydigan bo'lsang, ularga tengma-teng ahd buzilganini o'rtaga tashla. Albatta, Alloh xoinlarni sevmas. Kufr keltirganlar o'zlarini o'zib ketgan deb o'ylamasinlar. Albatta, ular ojiz qoldiruvchi emaslar. Ular uchun qo'lingizdan kelganicha kuch-quvvat va egarlangan otlarni tayyorlab qo'yingizki, bu bilan Allohning dushmanini, o'z dushmaningizni va ulardan boshqa o'zingiz bilmaydiganlarni qo'rqitasiz. Ularni Alloh biladir. Allohning yo'lida nimani sarf qilsangiz, sizga to'liq qaytarilur, sizga zulm qilinmas. Agar ular tinchlikka moyil bo'lsalar, sen ham o'shanga moyil bo'l va Allohga tavakkul qil. Albatta, u o'zi o'ta eshituvchidir, o'ta biluvchidir. Agar seni aldashni iroda qilsalar, bas senga Alloh yetarlidir. U seni o'z nusrati va mu'minlar bilan qo'llagan zotdir. Hamda ularning qalblarini birlashtirgandir. Agar yer yuzidagi hamma narsani sarf qilsang ham, ularning qalblarini birlashtira olmas eding. Lekin Alloh ularni birlashtirdi. Albatta, u o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Ey Nabiy, senga va senga ergashgan mu'minlarga Alloh yetarlidir. Ey Nabiy, mu'minlarni jangga chorla. Agar sizdan 20 ta sabrli bo'lsa, 200 tani yengadir. Agar sizdan 100 ta bo'lsa,
küfür keltirganlardan mingtasini yengadir. Bu ular tushunmaydigan qavm bo'lganlaridandir. Endi Alloh sizlardan yengillashtirdi. Sizlarda ojizlik borligini bildi. Bas, agar sizdan 100 ta sabrli bo'lsa, 200 tani yengadi. Agar sizdan 1000 ta bo'lsa, Allohning izni ila 2000 tani yengadi. Alloh sabrlilar bilandir. Nabi uchun yer yuzida zabardast bo'lmagunicha asrlari bo'lishi to'g'ri emas edi. Sizlar dunyoning o'tkinchi narsasini iroda qilasizlar. Alloh esa oxiratni iroda qiladir. Va Alloh o'ta izzatlidir, o'ta hikmatlidir. Agar Allohning oldindan yozgani bo'lmaganida olgan narsalaringiz tufayli sizga ulkan azob yetar edi. Bas, o'ljaga olgan narsalaringizdan halol pok holda yenglar. Allohga taqvo qilinglar. Albatta, Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir. Ey Nabi, qo'lingizdagi asrlarga, agar Alloh qalblaringizdagi yaxshilikni bilsa, sizga o'zingizdan olingan narsadan ko'ra yaxshiroq narsani berur va sizni mag'firat qilur. Alloh o'ta mag'firatlidir, o'ta rahimlidir, deb ayt. Agar senga xiyonat qilishni istasalar, batahqiq, bundan oldin ham Allohga xiyonat qilgan edilar. Biz u ularga qarshi imkon topdi. Alloh o'ta biluvchidir, o'ta hikmatlidir. Albatta, iymon keltirgan, hijrat etgan, mollari va jonlari bilan Allohning yo'lida jang qilganlar hamda boshpana berib yordam ko'rsatganlar ana o'shalar bir-birlariga validirlar. Iymon keltirgan, ammo hijrat qilmaganlarga esa to hijrat qilmagunlaricha siz hech vali bo'la olmassiz. Agar ular sizdan dinda yordam so'rasalar, yordam bermog'ingiz vojib. Faqat siz bilan o'rtalarida ahd-u paymon bor qavm ziddiga emas, Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turuvchidir. Kufr keltirganlar bir-birlariga validirlar. Agar buni qilmasangiz, yer yuzida fitna va katta buzg'unchilik bo'ladir. Iymon keltirgan, hijrat etgan, Allohning yo'lida jihad qilganlar hamda boshpana berib yordam ko'rsatganlar ana o'shalar haqiqiy mu'minlardir. Ular uchun mag'firat va karamli rizq bordir. Keyin iymon keltirib hijrat etgan va sizlar bilan jihad qilganlar, bas, o'shalar ham sizlardandir. Allohning kitobida qarindoshlar bir-birlariga haqliroqdirlar. Albatta, Alloh har bir narsani o'ta biluvchidir.